Assalomu alaykum. Tanlovingiz O'zbekiston tarixi telekanalida Etno ko'rsatuvi. Azizlar, ma'lumki xalqimizning o'ziga xos hunarmandchilik an'analari, hunarmandchilik tarixi bor. Xalqimiz allaqachon hunarmandchilikka bir qadriyat sifatida qaraydi. Hunarmandchilik jamiyat rivoji davomida dehqonchilik va chorvachilikdan ajralib chiqib, turli ijtimoiy tarixiy davrlarda texnika bilan takomillashdi, ixtisosliklarga bo'lindi. Anglaganingizdek, bugun hunarmandchilik tarixi haqida fikr yuritamiz. Studiyamizga ekspertlarni taklif qilganmiz. Shu bilan birga dasturimiz davomida mavzuga oid qiziqarli lavhalarni ham e'tiboringizga havola qilamiz. Demak, bugungi ekspertlar bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Saodat Davlatova. Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi qoshidagi markaz rahbari, tarix fanlari doktori, professor. Yosin Ortiqov. Chirchiq davlat pedagogika instituti o'qituvchisi, tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori, etnolog. Hurmatli ekspertlar, barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Saodat aka, keling, suhbatimiz avvalida umuman olganda hunarmandchilik qachon paydo bo'ldi degan savolga javob izlasak. Juda to'g'ri aytdingiz, hunarmandchilik bu xalqning qadimiy an'analari bo'lib, bugun kunda tadqiqotchilar orasida turli xil fikrlar bor. Umuman kishilik jamiyati 5000 yillik, 3000 yillik tarixga ega bo'lgan bo'lsa, hunarmandchilik 2000 yildan ortiqroq tarixga ega. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, bugun o'ziga xos o'sha moddiy, ma'naviy meros, madaniy merosni bir ko'rinishi desak bo'ladi. Albatta, o'zbek hunarmandchiligi bu xalqimizni o'sha uzoq yillar, asrlar davomida qo'lda hunarmandchilik mahsulotlarini, buyumlarini ishlab chiqarish bilan takomillashib borgan. Endi buni yaratuvchisi kim? Aynan hunar bu bir kasb, kor, ish bo'lib, uni yaratuvchi kishi hozirgi kunda hunarmand hisoblanadi. Endi bu qadimiy o'sha insoniyatning eng ilk davrlaridanoq dastlab o'sha to'qimachilik, kulolchilik, ya'ni ayollar tomonidan kashf etilganligi o'zi tarixdan, kishilik tarixidan biz bilamiz, olovni erkaklar kashf etgan bo'lsa, o'sha olov bilan bog'liq barcha jarayonlarni bu ayollar. Demak, hunarmandchilik ham bevosita mana shu ayollar tomonidan kashf qilingan. Bugun kunda hunarmandchilik o'ziga xos bir kasb turi, amaliy san'at turi sifatida rivojlanib kelyapti. Bu o'tmish bilan bugunni bog'lovchi o'ziga xos bir soha, ya'ni xo'jalik sohasi ham hisoblanadi. Nega bu so'zni aytayapman? O'sha ilk insonlarni o'sha dehqonchilik bo'yicha yuqorida aytib o'tdingiz, chorvachilikdan keyin xo'jalik faoliyatida o'sha mashg'ulotlari bilan birga o'sha mashg'ulotlar asosida hosil bo'lgan kasb turlarini, ya'ni mashg'ulot uy hunarmandchiligi turlarini bugun amaliy san'at darajasiga yetganligi ham bejizga emas. To'g'ri, avvaldan o'sha hunar turlarini borligi bu o'sha har bitta shaharni, davlatni taraqqiyot darajasiga, uni ijtimoiy, iqtisodiy rivojlanish darajasiga ham ta'sir etgan. Bu albatta tarixiy ma'lumotlar bizga bundan guvoh ma'lumotlar buni isbotida ko'rishimiz mumkin. Mana jumladan o'sha 32 ta hunar turi mavjud joyda, hududda shahar maqomi berilgan, davlat maqomi berilgan va hunarmandlar ijtimoiy aholini eng yuqori boy ijtimoiy qatlami hisoblangan. Demak, bu bevosita bora-bora o'sha kasb, mashg'ulot, uy an'anaviy hunarmandchiligi bora-bora amaliy san'at darajasiga yetdi. Bugun O'zbekiston xalqaro hamjamiyatga erishayotgan ekan, bizni mana shu hunar turlari ham orqali taniydi. Chunki yana bir narsani unutmasligimiz kerak, bizni ko'p millatli davlatimiz, to'g'rimi? Va mana shu har bitta hududda yashovchi millat va elatlarning ham o'ziga xos hunarmandchilik turlari, o'ziga xos an'analari, o'ziga xos madaniyati bor. Bu bevosita uning turmush tarzi, qilayotgan ish faoliyati, xo'jalik faoliyati, o'sha estetik didi, mafkurasi, diniy va dunyoviy qarashlari ham mana shu
mashg'ulotlarda hunarmandchilik turida aks etdi. Aks etgan albatta. Yo'qsin nima deb hisoblaysiz? O'zi umuman olganda hunarmandchilik faqat moddiy ehtiyoj tufayli kelib chiqdimi yoki insonlarning ma'naviy yuksalishi, shundan o'sha hunar buyumlaridan bir ma'naviy zavq olishi bu ham ta'sir qildimi? Albatta. Xo'p, hunarmandchiligi paydo bo'lish haqida ustozimiz ham aytib o'tdi 2000 yillik deb. Albatta bu balki bizni ko'zimiz ko'rib turgan zamonaviy hunarmandchilik, ya'ni o'sha haqiqiy hunarmand usta darajasidagi hunarmandchilikni aytib o'tdi albatta. Aslida bu hunarmandchilikni kelib chiqishi bu mehnat taqsimoti bilan bevosita bog'liq. Ya'ni dastlab dehqonchilikdan chorvachilik ajralib chiqqan bo'lsa, keyinchalik dehqonchilikdan hunarmandchilik ajralib chiqdi. Ajralib chiqdi deyishligimiz bilan demak, u oldin birga bo'lgan, dehqonchilik bilan birga bo'ldi. Ya'ni xo'jalik yuritish natijasida u o'ziga kerakli bo'lgan mahsulotni o'zi tayyorlab olar. Bu bizni professional hunarmandchilik emas. Endi ajralib chiqishligi bilan bu ustozimiz aytgandek, o'sha professional hunarmandchilikka, ya'ni o'sha maxsus bir narsani yasashlikka, hunarga ixtisoslashgan ustalarni paydo bo'lishi bilan keldi. Endi hunarmandchilikni paydo bo'lishi bo'yicha ikkita qarashni olib aytishimiz mumkin. Bu birinchi qarash, bu mana bu tarixchi olimlarimiz aytadi, o'sha odamzod mehnat qurollarini yasashlik bilan dastlab o'sha hunarga kirdi. Ya'ni o'zi uchun kerakli bo'lgan qandaydir bir nayzamidi yoki bo'lmasa tosh qurolmidi, ha, zarurat yuzasidan ularni yasadi. Va shunday qilib takomillashib bordi. Bu o'sha insonni ham ma'nan ham jismonan ham aqlan yetaklashib borishi natijasida bu takomillashib bor. Endi ikkinchi qarash bor, bu diniy qarash. Ya'ni diniy qarashda o'sha Alloh taolo odam alayhissalomni yaratgandan keyin unga nomini o'rgatdi va o'zini o'sha turmushda qanday yashash kerakligini o'rgatdi. Yoki bo'lmasa mana hunarmandlarning pirlari bor, misol uchun mana bu Temir piri, Davud pirim deydi. Bu Davud alayhissalomga, ya'ni u kishini hunarlari temirchilik edi. Yoki bo'lmasa Nuh alayhissalom. Nuh alayhissalom biz bilamiz buni, deyarli hamma bilsa kerak. Bu insoniyatning ikkinchi otasi deyishadi, ya'ni kema qurishadi. Kemasi, ya'ni yog'och ustasi bo'lishadi. U kishiga hech kim o'rgatgan yo'q edi. U kema bizni tasavvurimizdan anchagina katta. Va o'sha kemani bir necha ayrim joylarda hattoki 100 yil o'zlari yasaganliklarini aytiladi. Bu kema hozirgi holatda 1 kilometr atrofida deb aytiladi. Yana adashayotgan bo'lishim mumkin. Lekin bu narsadan ko'rish mumkinki, ikkinchi o'sha diniy jihatdan Alloh taolo tomonidan o'rgatilganlik. Insoniyat va davr o'tishi bilan insoniyatni o'sha taraqqiy etib borishi bilan uni o'sha aytganimizdek ongi, aqli o'sib borishi va yana zamonni talabi nuqtai nazardan ham u takomillashib bor. Mana hozir ko'ryapmiz, umuman yangi davrga o'tib boryapti. Misol uchun oddiy kulolchilik. Paydo bo'lgani bu neolit davridan boshlab kelgan. Kulolchilik paydo bo'lishi va hozirgi kunga qadar yetib keldi bu narsa. Va bu narsani kecha yaqinda Rishtonda bo'lgan paytimizda kulollarni ustaxonasiga bordik. Va holanki men u ustalar bor. Albatta, albatta. Men u tasavvurimdan ancha darajada keng bo'lgan kulollarni ko'rishimiz mumkin. Antiqa buyumlar yaxshi. Antiqa buyumlar, hattoki mana hozir o'sha zamonaviylashyapti deganim, mana bu rakvina va ana shunday jihozlarni ham hattoki kulollar o'sha eng yangi usullarda qo'l mehnati asosida yaratyapti. Vaholanki ularni narxi 700 dollar deb aytyapti. Qo'l mehnatida. Chunki qo'l mehnati. Hamma sayyohlar o'sha yerda. Ha, sayyohlar o'sha joyda. Men bitta kulolni xonadoniga kirib, mana shu studiyadan anchagina katta u muzey. Ya'ni u joyda ikkita bir xil narsa yo'q. Qarang. Shunchalik daraja va yana ularni aytayaptiki, hunarmandchiligi orqasidan-da hozir 400 ta odam mana shu yerda ishlaydi. Mana shu xonadon 400 ta odam ishlaydi deyapti va yana bu narsa aksariyat qismi faqat eksportga yo'naltirildi. Ya'ni o'sha katta-katta mashinalarda haftasilab, oylab uni doimiy ravishda
yuboramiz deyapti. Bu ham albatta garchi qo'l mehnati bugungi kunda nafaqat Yevropada o'zimizda ham juda darajada qadrlanadi. Va bu narsa ham ularni o'sha qadrini yanada oshirishga va u hunarmandlarni bundan ilhomlanib yanada yakkiliklardan kashf etishga albatta. Savdodapa juda to'g'ri aytdingiz. Men hozir shu o'rinda bir narsani aytib o'tishim kerak. Albatta hunarmandchilik tarixi bu silliq bir tekisda rivojlanmagan. Har bitta hunar turini rivojlanishiga qarab, mana hozir kulolchilikni bevosita aytib o'tdi. Har bir hunar turining rivojlanishi ma'lum bir hudud, ma'lum bir o'sha voha, tuman yoki shahar, davlat darajasida rivojlanib, mana bugun kungacha o'sha davrda hunarmandchilikning nomi bilan ataladigan mahallalarning paydo bo'lishiga yoki o'sha ustalarning sulolasini paydo bo'lishiga bejizga aytmadi bu mehnat taqsimoti, o'sha xo'jalik faoliyatida aholi kundalik turmush tarzida nafaqat o'zi, balki o'sha oila a'zolari va keyinchalik bugungi kunda mana shu hunarmandchilik turini rivojlanib kelishi ajdodlardan avlodlarga o'tishi bevosita hunarmandchilikda usta shogird an'analarini va o'ziga xos yozilgan va yozilmagan qoidalarni yuzaga keltirdi. Bejizga aytmadi Yosinbek pirlar haqida. Albatta har bir kasbkorni, har bitta hunarni piri bor. Bu bevosita o'sha hunarni kelib chiqishi va uzviy tarixi bilan bog'liq. Mana jumladan boya yuqorida o'sha ayollar masalasiga to'xtaldim. Jumladan o'sha to'qimachilik. To'qimachilik deganda ko'plar hozir kunda mana jurnalistlar ham ommaviy axborot vositalarida yoki ko'p hunar markazlariga borganda ham o'sha ba'zan hunarmandlarni o'zi ham shu sohada ayrim xatoliklarga yo'l qo'yadi. Men shunga aniqlik kirib ketmoqchi edim. Mana to'qimachilik hunarmandchiligi. Buni sohani o'zida maxsus hunar turlari kiradi-da. Aynan to'qimachilikka o'sha mato to'qish, gilamdo'zlik, kashtachilik, matoga gul bosish, mana shu 5ta tikuvchilik, 5ta turi kiradi. To'quvchilik u o'sha mato to'qish hisoblanadi. Shuning uchun to'qimachilik deydi-da, yana boshqa turlarni ham sanab ketishadi. Mana shu joyda mubolag'a qilmaslik kerak. Bu birinchidan, ikkinchidan metalga ishlov berish. Masalan, metalga ishlov berishda juda keng qamrovli, agar uni tasniflab klassifikatsiya qiladigan bo'lsak, aynan zargarlik, masalan, o'sha zargarlikni o'zi, masalan, temirchilik, chuyon poza ishlab chiqarish, bu yerda masalan, o'sha qishloq xo'jaligi bilan bog'liq bo'lgan turli mehnat qurollarini ishlab chiqarish, bu ham o'sha temirchilikni bir pozagarlik yoki degrizlik, aynan mana shu turli shu ma'nolarda bo'ladi. Keyin mana bugun kunda yana aralashtirib yormaslik kerak, yog'ochga ishlov berish bor, yog'och o'ymakorligi bor-da. Xuddi boya yuqorida aytgandek, o'sha yog'ochga ishlov berishda u bevosita o'sha mana masalan o'sha beshik do'zlik, to'g'rimi, o'sha yog'och bilan bog'liq bo'lgan o'ymakorlik esa bevosita o'sha yog'och o'ymakorligi. Naqshinkor ustunlarni yoki o'sha yog'ochga naqsh o'yib ishlash va mana shu jarayonda dastlab tosh o'ymakorligi kelgan. Ya'ni o'sha toshlarga naqshlarni o'yib, keyinchalik bu yog'ochlarga ko'chganligini aytib o'tish mumkin tasniflab. Keyin kandakorlikni bevosita aytdingiz. Aynan bu o'ziga xos hunar turi hisoblanadi. Bugun kunda alohida maktablari bor, o'sha Toshkent, Farg'ona kandakorligi yo'qolib ketgan maktablar bor. Aynan O'zbekiston butun hududlarga o'ziga xos hunarmandchilik maktablari, markazlari borligini aytib o'tishimiz mumkin. Masalan, o'sha kashtachilik bobida Samarqand, Nurota, Buxoro, Shahrisabz, Andijon kashtachilik maktablari bo'lgan va bugun kungacha bu maktablar, markazlar davom etib kelyapti. Negaki buni qanaqa har bitta hunar turi bugungacha davom etdi. Mana birgina kulolchilikni oladigan bo'lsak, kulolchilikni o'zi ham mana bizda juda ko'p o'sha tarixiy me'moriy obidalar, yodgorliklar bor. Borsangiz, bu suv qayerdan kelib, qayerga ketgan? Aynan kulollar o'sha paytda bu siri bo'lgan har bitta shaharni
o'sha me'moriy obidada sopol quvurlarda qarang, sopol ishlab chiqarish o'shanda maxsus quvurlar orqali o'sha suvni ketadigan joyi bo'lgan. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, bizda o'sha Yevropa, ya'ni o'sha g'arb o'rgangan tomonlari juda ham ko'p bo'lgan. Aynan o'sha bizda mana 900 yil mana arablar bosqini yoki o'sha Makedoniyaga yo turli anaqalarning kelib ketishi bu bevosita bizda o'sha hunar turlarini, bizdagi an'analarni, bizdagi o'sha o'ziga xos o'sha rang koloriti deymiz, hunarmandchilikda bu juda ustun turadi. Buni olib ketgan. Va mana shu integratsion jarayonlar bo'lgan. Bugun sof holda o'shani agar o'rganayotgan bo'lsak, bugun oldimizda turgan eng asosiy vazifa mana shu qadimiy o'ziga xos amaliy san'at darajasidagi hunarmandchilik turlari va an'analarini joylarda saqlab qolish. Mana bitta misol keltiraman. Masalan, Xorazm viloyatida kashtachilik bo'lmagan. Hozir kashtachilikni rivojlantiryapti. Ba'zan jurnalistlar o'sha yerda mubolag'a qilishadi. Mana Xorazm kashtachilik vatani. Mana shunday gaplarni aytishda sal ehtiyot bo'lish kerak. Yoki Buxoroda ipak gilam hozir ishlab chiqariladi. Bu aynan Buxoro ipak gilam vatani emas. Bu hozir kunda o'sha zamonaviy hunar turlarini bu o'sha davlat siyosati darajasiga ko'tarilganligi va rahbariyat tomonidan bu borada qator farmonlar, qarorlarni qabul qilinayotganligi va bugun hunarmandlar oldida 34 ta hunar turini mavjud O'zbekistonda mavjud hunar turini ishlab chiqarish qo'yilgan, belgilab qo'yilgan vazifa. Endi ishlab chiqarish so'zini ishlatdim. Dastlab aholi o'zini ehtiyoji uchun, kundalik ehtiyoji uchun ishlab chiqargan bo'lsa, bugun boya yuqorida aytib o'tdingiz, o'sha texnika taraqqiyoti, fanni rivojlanishi va bugun qo'rqmasdan aytamiz, o'sha haligi virtual, ya'ni onlayn rivojlanish ham bu ham o'ziga xos turli hududlarda, turli davlatlar o'rtasida mana shu hunar turini rivojlanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta. Saodat opam hozir mana hunarmandchilikning ajoyib turlaridan biri, ya'ni kulolchilik haqida gapirib o'tdilar. Keling, hozir mavzuga aloqador bir lavhani tomosha qilamiz. U aynan kulolchilik haqida ma'lumotlar beradi. Keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Afsonaga ko'ra, Rishton keramikasi taxminan 1000 yil oldin paydo bo'lgan. Bu yerda tayyorlangan idishlar Buyuk Ipak yo'li bo'ylab qadimdan mashhur bo'lgan. Chunki firuza rangini sharqda hamisha yuqori baholashgan. Idishlar amaliy jihatlari bilan sevilgan. Ahamiyatlisi, ko'zalardagi suv issiq vaqtda ham salqin bo'lar va kunning sovug'ida idishdagi yegulik ham uzoq vaqt davomida issiq bo'lib turardi. Ammo odamlarning go'zallikka bo'lgan abadiy intilishi sezilarli darajada kulolchilikka ta'sir ko'rsata oldi. Farg'ona vodiysi yuragida cho'zilgan ushbu kichik shaharchadan kelgan hunarmandlarning ajoyib mahsulotlarini qo'lingizga olganingizda bunga yana bir bor amin bo'lasiz. Turli xildagi laganlar, piyolalar va choynaklar shakllarining hamohangligi va yorqin rasmining go'zalligi insonlarning hayrat u havasini keltirar edi. Darhaqiqat ushbu mahsulotlarda ortiqcha element yo'q. Qadimgi zamonlarda bo'lgani kabi, bo'yoq va sir tog' o'tlaridan qaynatilib tayyorlangan. Shuning uchun tasviriy qatlam namlik va quyosh nurlari ta'sirida vaqt o'tishi bilan susaymadi. Aksincha, yorqinroq va jozibali ko'rinish kasb etdi. Bu uning o'ziga xosligi. Rishton tumanida milliy kulolchilik an'analari avloddan avlodga o'tib, faol rivojlanib bormoqda. Bugungi kunda Rishtonda 20 dan ortiq katta ustalar hamda ularning 7000 ga yaqin shogirdlari faoliyat yuritadi. Ularning har biri 30 dan 50 gacha oilalarni ish bilan ta'minlaydi. Mahalliy aholi uy ro'zg'or buyumlaridan tortib, badiiy kulolchilik mahsulotlarini uylarida bo'yash bilan shug'ullanadi.
Farg'onaga kelgan xorijlik sayyoh yoki mehmon albatta Rishton tumaniga tashrif buyuradi. Chunki bu yerning usta hunarmandlari tomonidan tayyorlanayotgan kulolchilik mahsulotlari har qanday kishini maftun etadi. Qiyinchiliklarga qaramay, mahalliy hunarmandlar bugungi kunda ota-bobolarining urf-odatlarini saqlab, rivojlantirib kelmoqda. Ularni haqli ravishda Farg'ona vodiysi kulolchilik san'ati beshigi namoyonlari deb bemalol atay olamiz. Zero bu qadimiy hunarmandchilik rivojlanishining barqarorligi hodisasidir. Lavha uchun minnatdorlik bildirib suhbatimizni davom ettiramiz. Agar lavhaga oid fikrlaringiz bo'lsa, Yosin bemalol eshitamiz. Kulollarni u yerda qiziqtirgan narsa u bir necha avloddan beri davom etib kelib keldi. Ya'ni o'sha Rishton kulolchilik maktabi haqiqatda o'sha joyda bugungi kungacha nafaqat saqlanib qolganligi, balki o'sha eng yuqori cho'qqisiga davr bilan hamnafas bo'lib rivojlanib ketayotganligini ko'rishimiz mumkin albatta. Mana so'ramoqchi bo'lganim, umuman qardosh xalqlarda ham hunarmandchilik o'xshashmi? Birga rivojlanganmi? Chunki bir paytlar umumiy chegaralar bo'lgan, to'g'rimi Saodat opa? Yosin, siz qardosh xalqlar tarixini o'rganish bilan shug'ullangansiz. Masalan, Dunganlarda, Uyg'urlarda yoki misollar bir ikkita keltirsangiz yaxshi bo'lar edi. Albatta, agar biz Markaziy Osiyo xalqlari bo'yicha olib aytadigan bo'lsak, qardosh xalqlarda Markaziy Osiyo o'zi tarixan bitta hudud bo'lgan. O'shaning uchun uni hunarmandchilikda ajratish qiyin. Faqatgina o'sha ustozimiz aytganlardek, mana O'zbekistonning o'zida ham mana Farg'ona maktabi, Toshkent maktabi bu hududlar ajratiladi. Endi bu qardosh xalqlar bilan asliyati bir xil bo'lsa-da, qaysidir jihatlari bilan, misol uchun o'ziga xos xususiyatlari bo'lishi mumkin. Endi dunganlar masalasiga keladigan bo'lsak, dunganlar masalasi birmuncha hunarmandchiligi biznikidan qo'shnilarimizga nisbatan jiddiyroq farq qiladi. Ya'ni misol uchun bu ishlatiladigan naqshlar, kiyimlardagi ishlatiladigan naqshlar Markaziy Osiyo xalqlarniki deyarli o'xshash bo'ladigan bo'lsa, dunganlarnikida birmuncha Xitoy madaniyatini ta'ziri ufurib turadi ularda. Va shu jihatidan uni nafaqat kiyimlarga, hattoki mana bu uyrozg'or buyumlari, o'sha aytaylik chinnidan yoki bo'lmasa sopoldan yasalgan uyrozg'or buyumlari bo'ladigan bo'lsa ham, ularda ham o'sha nafaqat naqshlarda ishlanishida, ularni dizaynida va u yerga tushiriladigan tasvirlarda, misol uchun dunganlarga xos bo'lgan Xitoy madaniyatida yuqori eng asosiy obrazlardan biri bo'lgan bu ajdar tasviri. Ajdar tasviri yoki bo'lmasa qaysidir ushlash qismiga ajdarni qo'yadi yoki biz ajdarni rasmini tushiradi. Bu jihatlaridan va bundan tashqari dizayn jihatidan ham kulolchilik nuqtai nazaridan olib aytadigan bo'lsak, albatta bu narsalari albatta farq qiladi. Yana bir narsani to'ldirib ketmoqchi edim, juda o'rinli gaplar bo'ldi. Nega Rishton kulolchiligi bugungacha yetib keldi? Bizda masalan Toshkent kulolchiligi o'ziga xos, Xorazm vohasi kulolchiligi o'ziga xos. Bu kulolchilik maktablari bir-birini takrorlamaydigan jihatlari bor. Masalan, Xorazmda o'sha yashil, moviy rangli kulolchilik rivojlangan bo'lsa, u Farg'ona maktabiga yaqinroq Rishton kulolchiligi o'ziga xos, takrorlamaydigan jihatlari bor. Kulolchilik o'zi ikki xil bo'ladi, sirlangan va sirlanmagan. Kulolchilik tarixida hozir bir narsani yana aytib o'taman. Buni hozir bugun kungacha bu o'zini ahamiyatini, xususiyatini yo'qotmagan bu ayollar kulolchiligi va shahar kulolchiligi. Demak, sirlangan, sirlanmagan kulolchilik, ya'ni shahar va ayollar kulolchiligi bu nima bilan bog'liq?
ayollar kulolchiligi bevosita kulolchilik o'ziga xos maxsus bir bosqichlardan o'tadi-da. Masalan, faqatgina o'sha idishni o'sha charx atrofida tayyorlashmas, bu ungacha bo'lgan jarayon. Charxni tayyorlash bitta jarayon. Charxni tayyor bo'lgan mahsulotni yana o'sha kulolchilik buyumi, ya'ni bugungi kunda bemalol qo'rqmasdan aytishimiz mumkin, amaliy san'at darajasidagi bir ekspozitsiya yoki bir buyum sifatida aytishimiz uchun ma'lum bosqichlardan o'tish kerak. Bu kuloldan juda katta mehnat, sabr, toqat, zehn, bilim talab qilgan. Mana o'sha geometrik uslubda chiqarilishi bu qanaqa o'sha oyoq bilan qilinadigan oddiy bir charxda shuncha bir anaqa falsafa jihatdan bir o'sha shakl jihatdan, ko'rinishi jihatdan murakkab buyumlar yaratiladi. Buni ham o'ziga xos albatta. Bu baribir ko'plab o'sha insonlar o'quv talab qiladi bu narsa. Yana bir narsani aytib o'taman. Chunki kulollar bugungi kunda hozir usta shogirdlik an'anasi davom etyapti. Bitta kulolchilik kulolga shogird tushish o'z vaqtida bu albatta uni yaqin qarindoshlari, oila a'zolari bo'lish kerak. Agar o'sha kulolni oila a'zolari yoki boshqalar bo'lmasa, faqatgina chetdan shogird olish mumkin bo'lgan. Va mana shu shogirdlik davomi 16-17 yilni tashkil qilgan. Ham aynan kulolchilikni boshqa hunar turlaridan farqli jihati, boshqa hunar turlarida 7-8-9 yoshdan shogirdlikka yoki hunar o'rgatilsa, bu kulolchilikda 10-12 yosh belgilab qo'yilgan. Negaki bu juda katta bir mahorat, o'sha sabr toqat, kulolga shogird tushgan o'sha o'quvchi deymizmi, o'sha bo'lajak kulol shogird, u dastlab 1 yil 2 yilda bu hunar turini o'rgana olmagan. U faqat ustaxona, o'sha kulolchilik ustaxonasi ishlariga yordam bergan, uni zehnini, shunga uni qanaqadir moyilligini sinashgan. Bu uchun ma'lum tartib qoidalar ishlab chiqilgan. Va aynan kulolchilik o'ziga xos risolalari bo'lgan. Risola degani bu o'sha o'quv qo'llanma, ya'ni qonun qoidalar majmuli, trakt, har bitta hunar haqida trakt bo'lgan. Bu maxsus kichkina uslubda bo'lgan. Ya'ni o'sha mehribon, rahimdil Alloh nomi bilan boshlanib, o'sha uyurda qanaqa bo'lish kerak, kulolni axloq odob, butun axloq qoidalari, hunarni qanaqa o'rganish, qanaqa egallash, hunarni qachon u usta bo'lib tanilishi, qachon u shogirdlik vaqti tugash, hamma qoidalar ana shu risolada jam etib qo'yilgan. O'sha 17 yil davomida kulolchilikni o'rgangan shogird birdan o'sha hunar bilan shug'ullanib ketishi mumkin bo'lmagan. Bu dastlab uni uchun usta shogird o'rtasida maxsus marosim tarzida amalga oshirilgan. Bu belbog' bog'lash yoki bel bog'lash, ya'ni ustaning shogirdiga belbog' bog'lashi, oq xotiha berish. Bu turli hududlarda turlicha nom bilan aytiladi yoki shogirdning ham ustoziga o'sha bosh oyoq safa qilib beliga belbog' bog'lash, undan oq xotiha olish. Mana shu tarzda va bunda barcha hunarmandlar, ya'ni o'sha turli hunarga mansub bo'lgan shu shaharmi, tumanmi, o'sha yerda yashovchi barcha oqsoqollar, hunarmandlar tashkil qilinib, ular orasida bir-biriga belbog' boylab, buni hunarmand bo'lib shakllanganligini bildirgan va shundan keyingina mana shu shogird shu marosimdan keyingina u hunarmandlar orasiga qo'shilib yoki o'zini ustaxonasini ochishi mumkin bo'lgan. Qarang, hozirgi diplom olishga tengdi bu jarayonlar tarixda. Endi agar o'sha paytda yana shunaqa holatlar bo'lgan tarixdan usta shogirdini chiqargandan keyin uni yetarlicha mablag'i bo'lmasa, ustaxonasi bo'lmasa, ma'lum bir vaqt o'zini ustozini ustaxonasida qolib, shu yerda mahsulot tayyorlab, uni sotib va o'sha pul evaziga alohida ustaxona ochishi mumkin bo'lgan. Mana Saodat opam hozir birgina kulolchilik misolida o'sha ustoz shogird an'analarini gapirib berdilar-da, yo'qsin boshqa xalqlarda ham bormi mana shunday maktab? Bu aslida tarbiya maktabida? Albatta. Har bir jamiyat borki, u jamiyat o'sha kelayotgan avlod bilan davom etib boradi.
Ya'ni katta avlod kichik avlodga o'zi egallagan narsani meros qilib o'tkazadi. Bu til bo'ladimi, madaniyat bo'ladimi, hamma narsa. Va xuddi shu jihatdan hunarmandchilik. Misol uchun o'sha dungallarni olib qaytadigan bo'lsak, dungallarni o'sha kiyim masalasi, kiyimlardagi naqshlar masalasi, ayniqsa kelinlarni kiyimlari masalasi, bu albatta bugungi kungacha dungan milliy kelin liboslari va soch turmaklari saqlanib kelyapti. Va bu bo'yicha o'sha Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida Dungan mahallada Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini deyiladi. Xalq orasida Dungan mahalla. O'sha joyda Mohira opa o'zi millati Dungan va u kishi bugun o'sha o'zlarini kelinlariga qiziqish bildirgan yoshlarga o'zlarini o'sha kiyim tikishni, naqsh solishni, naqshlarini joylashtirishni, soch turmaklarini o'rgatib, mana shu hunarni keyingi avlodgidagi dunganlarga ham yetkazish masalasida o'zlarini fidokorona mehnatlarini qilyaptilar. Fidokorona deganimki, u kishi bunga hech qanday haq olmaydi. Faqatgina mana shu xalqimizni o'ziga xos bo'lgan jihati kelgusi avlodga yetib borsin. Ya'ni biz o'zligimizni anglashimizga bildiradigan bitta muhim bo'lgan jihat saqlanib qolsin degan maqsadda fidoyilik bilan mana shu narsani bugun o'rgatib kelyapti. Yurtimizda barcha millat va elat vakillari o'zligini saqlashga yordam beradigan o'sha hunarmandchilik bo'ladimi, til o'rgatish bo'ladimi, barchasi uchun sharoit yaratilgan albatta. Sodiq opa, menga bir narsa qiziqdi. Uyg'ur xalqida bor tomosha qovoqdan juda ko'p foydalanishadi ular hunarmandchilikda. O'sha chovla deysizmi, cho'mich deysizmi? Bizda tomosha qovoqdan turli xil o'yinchoqlar, teatr tomoshalari uchun buyumlar yasalgan azaldan. U ham hunarmandchilikka kiradimi? Albatta, bu ham hunarmandchilikka kiradi. O'zi dastlab mana o'zingiz aytib o'tdingiz, mana shu dehqonchilikdan o'ylab topishganda, endi o'sha kichikroq shakldagilarni hech bir narsa chetga chiqarib yuborilmagan. Albatta, bu bizda hozir 130 dan ortiq millat elat yashasa, bu umumiy hozir bu millatniki, bu millatniki degan narsa yo'q. Bu hozir mana shu jarayonda o'zaro etno madaniy aloqalar ta'siri, o'zaro integratsion jihatlar borligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, bu aynan mana bu o'zbeklarning hunari, bu boshqa millatniki deb ajratib bo'lmaydi. Bu chunki ko'p asrlar davomida o'zicha takomillashib, taraqqiy etib kelgan. Mana aynan o'sha Amir Temur davrini hozir misol qilib aytaman, yana Uyg'urlarga qaytamiz hozir. Aynan mana shu davrda ham juda ko'p 150 ta mamlakatdan hunarmandlarni olib kelgan Amir Temur davrida. Bizda o'zi hunar turi mavjud bo'lgan, lekin shunga qaramasdan olib kelgan shisha sozlar. Davlat e'tiborida bu. Mana o'sha mixchilik, mix ishlab chiqarish ham hunar turi bo'lganda, aynan mana shunaqa turlar juda ko'p bo'lgan. U tikuvchi bo'ladimi, u glamduz bo'ladimi, ularni alohida mahallalarda joylashtirib, ularga hamma sharoitlarni yaratib bergan. Bu hunarmandchilik rivojlanishi o'z-o'zidan bo'lmagan. Bu bevosita o'sha tabiiy geografik jarayon, iqlim sharoit, bor o'sha moddiy xo'jalik faoliyati bevosita bir-biri bilan bog'liq bo'lgan. Shuning uchun ham hozir hunarmandchilik buyumlariga ta'rif berishda bir narsa ko'proq ishlatiladi. Bu nima bilan bog'liq? Bu inson, tabiat, koinotni o'zaro uzviyligi. Nega koinotni aralashtirdim? Hozir siz aytdingiz o'sha turli o'sha tomosha qovoq, o'sha buyumlar, o'sha bolalar uchun o'yinchoqlar, bu nima? Inson har bitta yasagan narsasi bevosita uni farovonligi, oilasini o'sha juda chiroyli turmush tarzini tasavvur qilish, baxtga intilish, farovonlikka intilish va go'zallikka intilish va qolaversa juda kuchli hayotiy falsafaga ega bo'lganligini bildiradi. Azaldan shunday bo'lgan. Azaldan shunday bo'lgan. Bu nima bilan bog'liq? Mana birgina o'sha kulolchilik buyumlarda yoki zargarlik buyumlarda kashtachilik buni ko'plab davom ettirish mumkin. U yerda joy bo'lgan naqshlar, bezaklar, ya'ni san'atshunoslar tilida ornamentlar desak, bu nima bilan bog'liq? Uni bu shunchalar murakkab jarayon o'sha slimiy bo'ladim, ya'ni o'simlik qismon naqshlar, geometrik, yana o'sha
xandasaviy naqshlar yoki zoomorfik deyiladi. Bu o'sha hayvonlarni aks etishi. Ko'proq chorvachilik bilan shug'ullanadigan aholida ular hayvonlar anatomiyasini yaxshi bilganligi uchun ular masalan o'sha kulolchilik, glamduzlik, o'sha chorvachilik bilan bog'liq turlari rivojlanganda hunarmandchilik va ularda ko'proq o'sha zoomorfik belgilarni, naqshlarni bo'lganligi. Kashtaduzlar bu kashtachilik ham o'sha shahar va qishloq kashta hududlariga bo'lingan shahar kashtachiligida ko'proq islimiy, ya'ni o'simliksimon naqshlar. Bevosita shahar deganda ko'z oldiga keladi bu dehqonchilik, ya'ni o'troq aholi, hunarmandchilik bilan rivojlangan va ular ana shu butun hayotini o'sha kashtada jo qilgan. Oldin kashtani o'zi bu bir himoya vositasi hisoblanganda, har bir uyda kashta bo'lgan bevosita va mana shu kashta buyumlarini har bitta uyni interyerini jihozlash uchun ham bo'lgan. Shuning uchun ham qiz bolalarga oilada 8-9 yoshidan bu hunar o'rgatilgan va o'zini har bir qiz, har bir ona o'sha turmushga uzatayotganda mana shu kashtalar bilan bey. U masalan mana taroq xalta yoki o'sha kosmetik narsalarni solib qo'yadigan maxsus yoki oyna xalta yoki qolaversa tuz xaltalar bo'lgan. Maxsus oshxonani qaray, o'sha kashtalangan jihozda asrashi yoki suzanalar bo'lgan, zar devor bo'lgan, devorni bekitib turish uchun qolaversa katta joy posh bo'lgan yoki ruy jo deyiladi bu ko'proq o'sha yotoqxonani ustini. Endi hozir turli tuman shahali yoki mehmonxonani bezatish uchun bu nima bilan bog'liq? Men nima demoqchiman? O'sha hayoti o'zini butun uy kechinmalarini ayollar o'sha kashtada jo qilgan. Bu o'ziga xos bir uni tushunish juda ham qiyin. Albatta. Mana xorijliklar hozir juda ham anaqa bildiradi. Mana Italiyaga borib, oddiy bir shaxsa bizning qishlog'ida kashta tikuvchi ayollar Italiyaga borib, ko'rgazmalarda ishtirok etib kelyapti. Hozir O'zbekistonda juda ham mana shu xalqaro hunarmandlar kengashiga a'zo bo'lganligi va UNESCO'ni sifat belgisi o'sha unga qo'shildi. Hozir bizlar mana o'sha kulolchilik va kashtachilikni ham mana shu sifat belgisini olish uchun hunarmandchilikda bu juda ham uncha-muncha davlatlar, uncha-muncha anaqalar qila olmaydi, lekin bizda bu narsa juda ham hozir e'tiborda. Bizni davlatimizda nomoddiy merosni hozir rivojlantirishga e'tibor qaratilyapti. Boya yuqorida aytdingiz, o'sha oddiy qovoqlarda mana o'yinchoqlar, o'sha kulolchilikni bitta ayollar kulolchiligida ko'proq bolalar uchun tushtaklar, turli xil hayvon tasvirlari, turli xil o'yinchoqlarni qilgan. O'sha sopoldan, sirlanmagan sopoldan yasalgan. Yana qo'g'irchoq sozlik. Bu qo'g'irchoqlar o'sha jamiyatda xos bo'lgan jarayonlarni qo'g'irchoqlarda ifoda etgan. Aksettirish albatta. Savdo tipi yana bir narsa borki, hunarmandchilikning eng qadimgi turlaridan biri bu shubhasiz gilamdo'zlik, gilam to'qish. O'sha jundan, tabiiy mahsulotlardan gilam to'qish, o'tovlar yasash azal-azaldan bo'lgan. Keyin hozir bir bugungi mavzuyimizga aloqador bir lavhani tomosha qilamiz. Unda eng qadimgi gilamlardan biri pazariq gilami haqida ham ma'lumot beriladi. Bugungi hunarmandchilik haqida ham gapirib o'tiladi. Keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat, rejissyorimizdan iltimos qilamiz. Radio karbonli sinov pazariq gilamining miloddan avvalgi 5-chi asrda to'qilganligini ko'rsatdi. Ushbu gilam 183 ga 200 sm va 36 nosimetrik tugun bilan bezalgan. Pazariq gilamida qo'llanilgan ilg'or texnika evolyutsiyaning uzoq tarixi va to'quv tajribasini ko'rsatadi. Bu dunyodagi eng qadimiy gilam deb hisoblanadi. Uning markaziy maydoni to'q qizil rangga ega va qarama-qarshi yo'nalishda qorovul chiziqlari bilan harakatlanadigan hayvonlarning ikkita friz chegarasiga ega. Ichki asosiy chegara kiyiklar yurishi, tashqi otlar va otlarni boshqaradigan erkaklar tasvirlangan. Pazariq gilamining kashfiyotchisi Sergey Rudenko. Hozirgi kunda ushbu gilam Sankt-Peterburg shahrida joylashgan Ermitaj muzeyida saqlanmoqda. O'zbekistonda gilamdo'zlik xalq hunarmandchilikning qadim turlaridan biri hisoblanadi
va yarim ko'chmanchilarga juda boy mahalliy qabilalarning asosiy mashg'uloti bo'lgan. Qo'lda gilam to'qish nihoyatda sermashaqqat ish. To'quvchidan qunt, did va mahorat talab qiladi. Mo'g'ullardan oldingi davrlarda turkiy qabilasi bo'lmiş og'izlarning gilamdozlik buyumlari dong chiqargan. Temuriylar davrida Eroniy va turkiy an'anaga uyg'unlashtirilgan gilamdozligi hamda 16. asrdan boshlab Movaronnahrda dashti qipchoq o'zbek qabilalarining gilamdozlik buyumlari keng tarqalgan. Ushbu turkiy simon xalqlari gilamdozlik an'analarining tarixiy mutanosibligi O'zbekiston milliy gilamdozligining etnomadaniyati asoslarini tashkil etadi. O'zbekistonning Farg'ona vodiysi, Samarqand, Qashqadaryo, Surxondaryo va Xorazm viloyatlari hamda Qoraqalpog'iston respublikalarida saqlanib, gilamdozlik markazlar sifatida faollik qilmoqda. Gilamlar uzun va qisqa yungli hamda yungsiz gilamlar. Julxirs, gajari, qohma, okelen, terma, taqir gilam va boshqalar. Turli shakldagi bezak naqshli gilam buyumlari uy ro'zg'or sharoitida qo'llanilib, ularning ko'pchiligi sovg'alar uchun mo'ljallangan. Hozirgi kunda an'anaviy hunarmandchiligi davlat va xususiy korxonalarda gilamdozlik rivojlanmoqda. Lavha uchun minnatdorlik bildiramiz. Yosin, agar lavhaga aloqador fikrlaringiz bo'lsa. Bu lavha albatta bu gilamdozlik deganda meni doim qiynaydigan narsa bor. Ya'ni buni naqshlarini qanday qilib shu to'qish jarayonini tushirib borishlik. Endi to'g'ri, biz hunarmand bo'lmaganimiz uchun bizga qiyin tuyuladi. Albatta, lekin ularga menimcha oson bo'lsa kerak. Ular o'sha yoshligidan shu narsani ko'rib, bu narsaga ko'zi pishib, hali xalq tili bilan aytganda, ko'z pishib borishi va mana shu narsalarni shunchalik murakkab naqshlarni deymiz yoki bo'lmasa geometrik shakllarni, hattoki hozir inson tasvirlarini ham tushirib beradi. Va bu narsaga albatta qoyil qolmay iloji yo'q. Juda to'g'ri, o'sha gilam dastlab uyni isitish yoki ehtiyoj uchun foydalanish bo'lgan bo'lsa, bugun o'sha bir bezak dizayni sifatida ishlatilgan. Xorijga o'sha eksportbop mahsulot ham hisoblanadi. Eksportbop mahsulot. Yana bitta narsani aytaman, gilamdozlik bu o'sha to'quvchilik, to'qimachilikning hunarining eng yirik turlaridan biri. Bizni hududimizga o'ziga xos gilamdozlik maktablari bor va shu bilan birga turli nomda ataluvchi o'sha Eron deymizmi, Ozarbayjon, boshqa hududlardan qolishmaydigan ularni havasini ketiradigan tur bor. Va bu mana masalan hozir bizda juda ko'p nomlar bilan ataladi. Aynan gilamdozlik, ya'ni gilamchilik bu uzoq mehnatni talab qilgan. Buni uchun o'sha matematikani hisobni zo'r bilish kerak. Buni ayollar bilib bilmagan holda, albatta gilamdozlar har bir jarayonni puxta bilishgan. Gilamdozlik nega mana hozir pazarligini ko'rdik? Uzoq yillar shu muzliklar ostida saqlanib qolgan o'sha gilamni, o'zi gilam namunalarini saqlab qolish juda qiyin. Nega desangiz, bu jundan bo'ladigan, jun ipdan to'qiladiganligi uchun buni tez chirishligi, zarar kunandalari bor o'zi. Zarar kunandalari bo'lgani uchun bu saqlab qolinmaganda, muzeylarimizda ham faqatgina 1-1.5 asrlik gilamlar bor. Mana pazariqda o'sha bu ermetlar anaqada saqlanadi hozir va mana shu gilamlarni yana nima demoqchiman? Aynan bizda hozir o'sha butun jahonda ko'z-ko'z qiladigan o'zimizga xos O'zbekistondagi masalan o'sha Xidir shaglami. Bu Andijonda maxsus to'qilgan o'sha Andijon vohasida Andijon vodiysi Andijonda yashovchi qirg'iz urug'larini, ya'ni Xidirsha urug'ini to'qigan gilami butun shu nom bilan mashhur. Albatta, hozir bu Xidirsha gilamini to'qish an'analari unutib ketilgan, lekin Farg'ona vodiysida aynan mana shu hunarmandchilik markazida mana shu an'analarni qayta tiklash uchun hozir ishlar olib boriladi. Keyin arabi gilam. Mana ko'proq bu handasaviy shaklda bo'ladi. Buni tushunish juda ham qiyin. Bu asosan islom motivlari bilan bog'liq yoki o'sha bu gilamdizlarni butun o'sha
falsafası hayatı uşa glamlarda aks etadi. Dastlab glamlar uşa yerda, yer dastgohlarda qilingan bo'lsa, o'zi umuman olib qaraganda uşa glam to'qish dastgohlari uncha murakkab emas, sodda. Oddiy, sodda. Lekin shunga qaramasdan uşa sodda dastgohlardan butun jahonni hayratga soluvchi asarlar yaratilyapti-da. Va keyinchalik sovet davriga kelib, uşa texnikalashib texnika ve dastgohlarni paydo bo'lishida mana shu glamlarni to'qish ommalashgan va bular sanoat korxonalari tuzilib, aynan sanoat korxonalariga glam ishlab chiqarishga olib kelgan. Bu bir tomondan yaxshi. Bugungi kunda mana juda ko'plab fabrikalarni mana hozir bizada bir narsani faxr bilan aytishimiz kerak. O'sha Belgiya glamlarini, hatto o'sha belgiyaliklarni o'zi lol qoldi-da. Demak, Samarqandda mana shunaqa Belgiya glamlari yoki Turkiyani o'sha mashhur Antep glamlarini Jizzaxda o'shanaqa glam sanoatida to'qaydigani ularni hayratda soladi. Lekin çünkü bu nimadan dalalat beradi? Bizda o'sha ananalar, bizda mana shuni tag zamiri, bizda o'sha ma'naviy merosga asoslanganligi, keyin bir yana o'sha Xorazm glamdozligiga xos bo'lgan jihat o'sha portret glamlar. Bu butun dunyoda demak birinchi o'rinda turadi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Mana hozir bizda 3-chi renessans hozir davlatimizda butun davlatlar mana shu madaniy moddiy boyliklari bilan o'sha lol qoldirganligiga tan berishayotgan bo'lsa va qolaversa o'sha glamchilik maktablari qatorida ya'ni o'zbek glamdozligini turganligi. Keyin qolaversa mana ko'proq bizda o'sha turkman, ya'ni hududimizda o'sha turkmanlarni ko'p yashashi, turkman ananalari borligi, arab, qardosh xalqlari ananalari borligi ham bu glamdozligini yanada rivojlantirganligidan dalolat. Albatta. Yosin, nima deb o'ylaysiz? Umuman olganda, nima sababdan mana shu hunarlarimiz, hunar turlari, mana 34 dan ortiq hunar turi yetib keldi bugungi davrga kel. Bu faqatgina xalqimizning mehnatkashligidan dalolat beradimi, sabr-toqatliligidanmi? Nima sabab yetib keldi mana shu hunarlar? Bu hunarmandni o'zi hunarni kelib chiqishi o'zi ehtiyoj bilan kelib chiqdi. Endi ehtiyoj bor ekan, uni qondirishlik kerak bo'ladi. Endi qaysidir paytlarda bu hunarni o'rnini sanoat egallashga harakat qildi. Egallashga harakat qildi. Mana misol uchun hozirgi kunda ha, hozirgi kunda misol uchun uy ro'zg'or bilmayman. Idishlarimizni oladigan bo'lsak, deyarli ko'pi o'sha sanoat korxonalarida ishlab chiqariladi, tayyor mahsulot sifatida. Va shu bilan birgalikda yana o'sha hali aytganimizdek, kulolchilikka qaytadigan bo'lsak, u ham shu sanoat bilan birgalikda taraqqiy etib ketyapti. Qo'l mehnati mahsuloti bugungi kunda juda qimmatdi. Albatta, albatta. Shuning uchun bu endi san'at darajasiga chiqdi. Ha, o'sha san'at darajasiga chiqqanligi uchun ham bugun yana qadrli bo'lib boryapti. O'zi aslida ham buni o'sha Rishtonga borganimizda nima uchun bunchalik darajada qimmat deyapmiz-da. Qimmat desak, aka bu deyapti. Bitta chizilgan naqshni ikkinchi marta qaytib chizib bo'lmaydi. Ya'ni mana shu laganga chizilgan ha, mana shu laganga chizilgan naqshni ikkinchisi yo'q. Bu xuddi barmog'ingiz qaytarilmagandek, buni naqshni ham xohlasangiz ham qaytib chiza olmaysiz. Endi hozir qo'l mehnati to'g'risida gapirdingiz, juda to'g'ri. Ma'lum bir davrda hunarmandlarga eng yuqori tabaqa sifatida ularga tayziq, ularga qaysi qarama-qarshiliklar bo'ldi. Va ko'plab hunar turlari ma'lum bir davrda rivojlanmay qoldi. Ayrimlari tugalib ketdi. Bu bevosita o'sha sovet davri, o'sha hukmron mafkura, hukmron boshqaruv, o'sha siyosat bizni boyliklarimizga talantaroshlik qilishi va mana shu hunarmandlar cheklanganligiga qaramay, siz savol berdingiz, nima uchun ananalar davom etdi? Bu ikkita omil bor edi. Birinchisi hunar, bilasiz, bu insonga o'sha lohi bir ato etilgan narsa, uni yo'qotib bo'lmaydi. U kitob emas, uni qayta yozib yo boshqa narsada. Bu hunar, u xuddi toshga o'yilgan naqsh kabi o'zgarmaydigan. Va mana shu hunarga sodiqlik bu birinchi omil. Hunarni o'sha sulolaviy sodiqlik, o'sha asrash, o'sha hunarmandlar tayzi, qaram-qarshiliklar bo'lishiga qaramasdan o'zinda jo bo'lgan narsani mana bugun baralla amalga oshirib kelyapti.
ikincisi usta şogirdlik ananasi. Mana shu ananani borligi hunar turi. Endi qo'l mehnatiga kelarsak, to'g'ri, dastgohlar, sanoqlar bo'ldi, hunarmandlar davlat ishlariga o'tib ketdi, yoki elektrik, slesarliklar bilan shug'ullandi, yoki artellar tashkil qilinib, o'sha artellarga, zavod, fabrikalarga ishga o'tib ketdi. Va bu hunarmandlarni qoniqtirmasdi. Va bu keyin qolaversa ko'plab fabrika mahsulotlarini o'sha temir yo'llar boshqa orqali yurtimizga kirib kelishi va qolaversa o'sha mahalliy qo'lda ishlab chiqarilgan hunar turiga ehtiyojini kamayib qolganlik. Va bugun kundagi juda ham bu narsaga talab oshib ketdi. Bu birinchidan butun dunyoda qadrlansa, ikkinchidan buni iqtisodiy tomoni ham bor. Turizm. Turizm. Turizmni rivojlantirish, sayyohlik, turizmni rivojlantirish. Hozir xorijliklar juda ham ko'p talab. Aynan nimaga talab? Qo'lda ishlab chiqarilgan hunarmandchilik mahsulotlariga talab. Albatta. Bu hunarmandchilikni nima uchun davom etib ketyapti deganingizga, yo'q, buni to'xtatib bo'lmaydi. Inson fikrlar ekan, insonda tafakkur bor ekan. Inson albatta hunarga ehtiyoj sezadi. Hunarmandchilik mahsulotlariga ehtiyoj sezadi. Qachonki u robot bo'lsa, ya'ni programmalashtirilgan bo'lsa, dasturlangan bo'ladigan bo'lsa, ana unda hunarmandchilik davom etmay yoki yurmay qolishligi mumkin. Xo'p, yosin bir paytlar shu hunarmandchilik sirlarini ustalar mana qarindosh urug' bo'lishi kerak, o'zini yaqini bo'lishi kerak, shu yaqinlarga o'rgatishgan xolosda sir saqlashgan. Nima sababdan bugun xalqimizning o'zi, hunarmandlarimizning o'zi buni ommaviy tarzda o'rgatish tarafdori bo'lishyapti? Endi birinchidan u hunarni davom etishligini, alga hunarni yo'qib ketishi xavfi yuzaga kelganligi uchun uni yana davom ettirish uchun keng ommaga ochayotgan bo'lishi mumkin. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan yana bir shu hunarmandlar bilan gaplashadigan bo'lsangiz, baribir o'ziga xos bir siri bor deb aytib qo'yishadi. Bu juda zargarlikdan aytib o'taman. Zargarlar hech qachon shogird yollasa ham ular faqat o'g'illariga o'rgatgan. Agar shu zargarni o'g'li bo'lmasa oilada, qizini turmushga berib o'sha kuyoviga o'rgatgan. Va hozirgacha buni siri bor. Hech qachon buni zargarlar o'rgatmagan. Endi yuqoridagi savolingizga bevosita yana javob berib ketaman. Bugun rag'bat bor. Bugun e'tibor bor. Bugun bu davlat siyosati darajasiga. Bugun hunarmandni masalan O'zbekiston xalq ustasi, hunarmand unvonlar va qolaversa dunyoga yuz tutyapti. Xalqaro hunarmandchilik festivallari, xalqaro hunarmandchilik festivallari mana birgina hozir bu ananaga aylandi. 17-yildan beri o'sha Atlas Qo'qonda Atlas festivali va bu faqat Atlas bilan bog'liq emas. Bu yerda butun hunar turlarini mana shu ko'rgazma qilishi. Bu xorijda mana Koreyada nishonlandi. Mana bu yil yana har ikki yilda o'tkazish rejalashtirilgan. Bevosita o'sha Birlashgan Millatlar tashkiloti sifat belgisi, bevosita o'sha hunarmandchilik mahsulotlarini saqlash, asrash bo'yicha o'sha UNESCO va boshqa qator tashkilotlarni, hatto savdo-sanoat palatasi ham bevosita bunga ishtirok etib, xalqaro hamjamiyatga yuz tutganligi va butun xorij taniyaptida bizni hunarmandlarimiz. Albatta. Demoqchiman. Aynan mana shu fikrlaringiz bilan bugungi suhbatimizga yakun yasasak, afsuski vaqtimiz chegaralangan. Bugungi dasturimizda birgina kulolchilik, gilamchilik, kashtachilik, zargarlik haqida to'xtalib o'tdik. Vaholanki hunar turlari juda ko'p. Albatta, kelgusi ko'rsatuvlarimizda ham ekspertlarimiz bilan bu mavzuda suhbatlashamiz. Sizlarga minnatdorlik bildiramiz. Rahmat. O'zbekiston tarixi telekanaldan uzoqlashmang.
Men Mashriq Yunusov 1898 yılda kambag'al dehqon oilasida tug'ildim. Elbek Munavvar qorining bizim millatimizga sovg'asi deb aytishimiz mumkin. Chig'atay g'urungida yurgan Elbekning kim ekanligini har holda fitrat bilganda. Elbek 37 yılının avgustida qamoqqa olingan. Lekin biz vatanga, xalqqa xiyonat qilmadik. Renesans uyg'onish demakdir. Dünyanı her doim g'oyalar boshqargani bor gap. Aynan o'zbek operasini, o'zbek san'atini dunyo sahnalarida tarannum etaman degan bir oliy maqsadni oldimga qo'ydim. Iste'dodsiz farzandni o'zi bo'lmaydi. G'arb uyg'onish davri dovrug'ini dunyoga taratgan opera Benazir o'zbek san'ati qatoridan ham munosib o'rin